assalomu alaykum. Uzr, video uzilib qolibdi. Sabab hozir video yozayotgan programma 5 minutlik chegaraga ega ekan. Shu bilan gapim oxirgacha yetmabdi SWOP haqida. Birinchi videoning birinchi qismida aytib o'tganimdek, SWOP u bank foizi bilan bog'liq narsa bo'lgani uchun islomda bu narsa ma'qullanmaydi. Shunga kimga to'g'ri kelmasa bunday ishlash swap yo shotlarga o'tkazishi mumkin. Ko'p brokerlarda swap free, ya'ni swap yo shotlar bor, yoki ikkinchi nomi islomik shot deyishadi, islomiy shot. O'shanga brokerlarga aloqaga chiqib, mana shu shotimni swap free yoki o'sha islomik shotga aylantirib beringlar deb murojaat qilsangiz, shotlarni o'tkazib berishadi. Agar mabodo brokerizda yo'q bo'lsa bu narsa, lekin o'sha broker bilan ishingizni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, brokerdan mamnun bo'layotgan bo'lsangiz, swap to'lamaslikning ham yo'li bor. O'shanga shu yo'lini men sizlarga tushuntiring. Bu o'sha kun davomida savdo qilib, kechqurun o'sha swap olinadigan vaqtda sizlarni yopib turishingiz kerak. Ya'ni 21:00 London vaqti bo'yicha ko'p brokerlarda swap olinadi. O'sha paytda sizlarni yopib, sizlarsiz o'tirsangiz 2-3 minut swap olinmaydi. Uzoq muddatli savdo qilayotgan odamlarga ham, masalan o'sha 5 minut oldin swap olinishidan 5 minut oldinchi pozitsiyalarni yopsanglar, keyin swap vaqti o'tgandan keyin pozitsiyalarni ochsanglar, swap olinmaydi. To'g'ri, bu holda sizlar narxda ozgina yutqishinglar yoki yutishinglar mumkin bozor yurishiga qarab, lekin muhimi swap to'lamaysizlar. Shunga mana shunaqa yo'li bor. Kim ma'qul topsa, qaysi ma'qul yo'l bilan ishlasa, o'zi hal qilsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Videom yoqqan bo'lsa, klass bo'lsa sizlar, ishingizga ravoch.